assalomu alaykum aziz abonentlar va kanalimiz obunachilari biz darslarimizda davom etamiz va nihoyat 8 sinf darsliklarini ham yakunlab endi 9 sinf darsligiga ham o'tdik avvalambor o'zbekiston tarixi darsligidan o'sha mavzularni boshlashni lozim deb bildik shuning uchun ham o'zbekiston tarixi darsligining birinchi mavzusini bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz demak birinchi mavzumuz bu 19 asr o'rtalarida o'rta osiyo davlatlarining hududi va aholisi mavzusi bo'ladi mavzudan bilinib turibdiki demak bu mavzu orqali bugun o'rta osiyo davlatlari ularning aholisi boshqaruvi hududi chegaradosh davlatlari etnik tarkibi kabi ma'lumotlarni demak ko'rib chiqamiz sizga ma'lumki o'n to'qqizinchi asrda o'rta osiyoda uchta mustaqil davlat mavjud edi bular avvalambor buxoro amirligi keyingisi xiva xonligi va uchinchisi qo'qon xonligi hisoblanadi bu uchala davlatda ham ishlab chiqarish ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar savdo sotiq munosabatlari Uh, rivojlangan lekin baribir uh, agar yevropa davlatlari bilan taqqoslasak bu davrda yevropa davlatlari darajasidan anchagina uh, bu sohalar uh, past darajada rivojlangan edi avvalambor uh, buxoro haqida gaplashamiz ya'ni buxoro amirligi va buxoro shahri umuman uh, o'zi buxoro amirligiga oid ma'lumotlarga to'xtalamiz demak amirlik poytaxti islom dini markazlaridan biri bo'lgan buxoro shahri hisoblanadi sizga ma'lum buxoro to'qqizinchi asrda quvbatil islom nomlari bilan mashhur bo'lgan edi ya'ni islom dinining gumbazi ma'nosida buxoroi sharif ya'ni muqaddas buxoro nomiga ega bo'lgan bu davrda ya'ni shunaqa nomlar bilan unug'langan edi bu poytaxt shahar buxoro amirlik chegaralariga to'xtalsak diqqat qiling janubda amudaryoning chap qirg'og'idan boshlanib shimolda sirdaryogacha davom etgan sharqda pomir tog'laridan g'arbda esa xiva xonligi yerlarigacha cho'zilgan davlat hududi 19 asr o'rtalarida diqqat qiling eron bilan afg'oniston qo'qon va xiva xonliklari qozoq chuzlari yerlari bilan chegaradosh bo'lgan amirlikning markaziy qismi buxoro va samarqand shaharlari joylashgan zarafshon vodiysi hisoblangan ekan amirlikda buxoro samarqand Shahrisabz, qarshi kitob Buzor, termiz sherobod sor kulob kabi yirik savdo sotiq va hunarmandchilik markazlari mavjud bo'lgan edi buxoro amirligi hududiga hozirgi tojikistondagi vahsh kofarnixon Panj daryolari vodiysidagi yerlar ham va hozirgi turkmanistondagi murg'ob daryosi gvohalaridagi joylar ham demak buxoro amirligi tarkibida bo'lgan shu bilan birga hududiy jihatdan beklik va tumanlarga bo'linib ularni amir tomonidan tayinlangan beklar boshqargan demak beklar amir tomonidan to'g'ridan to'g'ri tayinlangan amirlikda jami 40 ta beklik mavjud bo'lgan ekan xo'p <gob>, bu buxoro amirligi hududi haqidagi qisqacha ma'lumotlar edi keyin endi xiva xonligiga to'xtalib o'tamiz xo'p xiva xonligi 19 to'qqizinchi asr ikkinchi yarmida janubda eron bilan sharqda buxoro amirligi bilan g'arbda esa kaspiy dengizi bilan shimolda esa qozoq yuzlari yerlari bilan chegaradosh bo'lgan ekan xonlikning ma'muriy markazi xiva shahri hisoblangan xonlikda xiva kat yangi urganch xozaras qo'ng'irot xo'jayli kabi bekliklarning markazlari bor edi heva xonligi o'n sakkizta beklik ikkita noiblikka bo'lingan va ularni xon tomonidan tayinlangan beklar va to'ralar demak boshqargan ekan demak bu yerda ham o'sha mahalliy hokimlarni albatta xonning o'zi shaxsan tayinlagan ekan keyingi uchinchi davlatimiz bu qo'qon xonligi hisoblanadi qo'qon xonligining hududi o'n sakkizinchi asr boshlarida asosan farg'ona vodiysi va sirdaryoning quyi qismigacha bo'lgan hududlar uh, kirgan mana shu hududlarni qamrab olgan edi dastlabval chunki bu hududlar yodingizda bo'lsa buxoro amirligidan ajralib mustaqil davlat ya'ni qo'qon xonligini uh, tashkil etgan edi qo'qon xonligi sharqda sharqiy turkiston bilan g'arbda buxoro amirligi va xiva xonligi bilan shimolda esa qozoq xonliklari yerlari bilan chegaradosh bo'lgan xonlikning janubiy chegaralari Qora qorategin ko'lob darvoz sho'non singari tog'li o'lkalarni o'z ichiga olib bu hududlar uchun buxoro amirligi bilan tez tez to'qnashuvlar bo'lib turgan xonlikda qo'qon toshkent andijon marg'ilon Namanga, o'zgan o'sh pishpak turkiston chimkent kabi ma'muriy va savdo madaniy markaziga aylangan shaharlar mavjud bo'lgan Faqat qiling xonlikning hududi buxoro amirligi va xiva xonliklaridan farqli o'laroq sersuv daryolar so'lim vodiylar va serhosil yerlarga boy bo'lgan mana shu jihati bilan hududlari ajralib turyapti xonlik 15 ta beklikka bo'linib ularni asosan xon tomonidan o'z qarindoshlari va yaqinlaridan tayinlangan kishilar demak boshqargan ekan darslingizda mana bu ko'rinishda xarita berilgan bu xaritadan o'sha qaysi hududda hozirgi qaysi hududlarda qaysi xalqlar yashagan yoki qaysi davlat tarkibida bo'lgan o'sha hududlar buni bilib olishingiz va tasavvur qilishingiz osonroq bo'ladi bu yerda demak ranglar bilan ko'rsatib qo'yilibdi o'zi kimlarga tegishli yerlar o'sha qanaqa rangda ekanligini shu jihatiga e'tibor berib xaritani ko'rib chiqsangiz albatta sizga anchayin tushunarliroq bo'ladi ho'p keyingi ma'lumot bu o'rta osiyo davlatlarining aholisi haqida bo'ladi ya'ni uchala davlatning aholisi va etnik tarkibi qanaqa bo'lgan o' to'qqizinchi asr o'rtalariga kelib buxoro amirligi xiva qo'qon xonliklari aholisining etnik tarkibi bir biriga albatta yaqin bo'lgan chunki hududda bir biriga yaqin bo'lgan kelib chiqish ildizi bir biriga yaqin va ba'zilari hatto bir bo'lgan xalqlar yashagan va o'sha qardosh xalqlar desak ham bo'ladi asosan o'zbeklar tashkil qilgan o'sha etnik jihatdan bu uchala xonlikda ham shu bilan birga o'chaloq xonlik hududlarda tojiklar qozoqlar qoraqalpoqlar turkmanlar qirg'izlar ham demak istiqomat qilgan jumladan bu davrda buxoro amirligining aholi soni 2 million atrofida bo'lgan Aholining etnik tarkibi asosan o'zbeklar tojiklar turkmanlar qoraqalpoqlar qozoqlardan demak tashkil topgan ekan aholining asosiy qismi suv vohalarida yashagan amirlikda mang'it saroy qo'ng'irot kenagaz qarloq qalmoq nayman qichoq kabi o'zbek urug'lari demak ko'pchilikni tashkil qilgan ekan ekanop keyingi ma'lumot bu xiva xonligi aholisi haqida bo'ladi xiva xonligi aholisi soni sakkiz yuz ming kishidan ortiq bo'lgan xonlik aholisining etnik tarkibi asosan o'zbeklardan o'zbeklardan iborat bo'lgan bu bundan tashqari esa turkmanlar qoraqalpoqlar qozoqlar va boshqalardan demak tashkil topgan ekan va nihoyat qo'qon xonligiga to'xtalamiz diqqat qiling xonliklar ichida aholisi eng ko'pi bu qo'qon xonligi hisoblanadi chunki qo'qon xonligi hududiga bilasiz hozirgi o'sha vodiydagi o'sha viloyatlarimiz hududlari kirgan hozirgi kungacha kerak bo'lsa bu hududlarda aholi anchayin zich yashaydi aholi son jihatdan ko'p bo'lgan viloyatlarimiz ham o'sha hududlarda joylashgan qo'qon xonligi aholi soni uch millionga yaqin bo'lib asosan o'zbeklardan iborat bo'lgan shu bilan birga u yerda qirg'izlar tojiklar qozoqlar uyg'urlar yahudiylar hindlar va boshqa elat vakillari ham demak yashagan ekan demak aholisi uh, eng ko'pi qo'qon xonligi bo'lishi bilan bir qatorda etnik jihatdan xilma xilligi ko'prog'i bo'lgani ham albatta bu qo'qon xonligi hisoblangan uh, demak qirg'izlar tojiklar qozoq uyg'urlar boshqa uh, davlatlarda ham uchrardi lekin qo'qonda e'tibor qiling yahudiylar va hindlar ham sanab o'tilyapti shu jihatini demak eslab qolishga harakat qiling endi bu davrda uchala davlatda ham aholining asosiy qismini tashkil qilgan o'zbeklar o'troq turmush tarzida hayot kechirgan o'troq hayot kechirganligi uchun ham ularning o'sha xo'jaligida dehqonchilik hunarmandchilik savdo sotiq sohalari asosiy o'rinni egallagan qozoqlar qoraqalpoqlar turkmanlar va qirg'izlar esa ko'chmanchi turmush kechirgan asosan chorvachilik bilan shug'ullangan xalq elatlar hisoblangan ekan mavzu oxirida demak o'sha ma'lumotlar yana qaytarib berilgan ya'ni muhim bo'lgan va o'sha raqamlar bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar ularni aytib o'tdik albatta bu bunga e'tibor berib yanada takrorlab <laughs> mavzuni mustahkamlab olishingiz mumkin bo'ladi mavzumiz anchayin qisqagina lo'ndagina berilgan ma'lumotlardan iborat o'ylaymanki sizga qiyinchilik tug'dirmaydi umuman mavzu bilan bog'liq bo'lgan yoki <laughs> <laughs> o'tilgan mavzular bilan bog'liq bo'lgan ba'zi savollarni sizga eslatib qo'yaman albatta uni javob berishga va ve yozib qoldirishga harakat qiling bu siz uchun o'tilgan mavzularni mustahkamlashga yordam beradi ho'p shunday savollardan bittasi biz boya qo'qon xonligining janubiy chegaralari haqida to'xtalib o'tgan edik A, ya'ni o'sha janubiy chegaralari bular qorategin kolob darvoz shug'on kabi hududlar bor sizga savol mana shu hududlar asosan qo'qon xonligiga qaysi qo'qon xoni davrida qo'shib olingan edi va u umuman o'sha qo'qon xoni uh, faoliyati bilan bog'liq qanaqa ma'lumotlarni bilasiz ularni albatta yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi Xo'p, uh, demak boshqaruvda 40 ta beklik eng o'sha uh, bekliklar jihatdan katta ko'proq bo'lgani bu buxoro amirligi ekan bunga ham diqqat qiling Xiva uh, desa 18 ta beklik qo'qonda esa boya aytib o'tganimizdek o'n beshta beklik mavjud bo'lgan ekan ho'p bu jihatlarga ham e'tibor berishingiz mumkin bo'ladi yaxshi demak uh, buxoro buxoroi sharif so'zini ma'nosini siz bildingiz bu haqda biz mavzuni oxirida aytib boshida e, aytib o'tgandiku buxoro amirligi xiva va qo'qon xonliklarini o'sha uh, iqtisodiy hayotida savdo sotiq munosabatlari yaxshi rivojlangan ishlab chiqarish ham mavjud edi lekin baribir yevropa davlatlariga nisbatan anchayin past edi dedik buning sabablari ya'ni yevropa nima uchun ko'p sohada bizda bu davrda o'tib ketdi xonliklarimiz nima uchun ko'p sohalarda orqada qolib ketdi buni sabablari sakkizinchi yani, sinf jahon tarixida sizga tushuntirib o'tilgan o'sha sabablar qaysi sabablar edi va nima uchun o'sha o'rta osiyo o'sha xonliklari yevropa davlatlariga nisbatan bu davrda orqada qolib ketdi axir o'rta osiyo umuman sharq ilm madaniyat va sivilizatsiyaning dastlabki o'choqlari ediku nega yevropa o'tib ketdi bizdan bu davrlarda buni bir qator sabablari bor edi darslikdagi sabablarni albatta sanab o'ting va boshqa darslikdan tashqari fikr va mulohazalar bo'lsa albatta ularni ham bemalol yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi hozircha shular darsimiz o'zi qisqagina ma'lumotlardan iborat edi ma'lumotlarni sinchiklab o'qib eslab qolib tushunishga harakat qiling hozircha shular keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling bizni kuzatishda işte. davom eting